sahifamizda joylangan tes savollariga izoh berib o'tamiz transport vositalarining toifalari bo'yicha ma'lumotlarni yetkazamiz m 1 toifa yo'lovchilarni tashish uchun mo'ljallangan haydovchining tashqari o'rindiqlar soni 8 tadan oshmaydigan avtotransport vositalari m 2 toifasi yo'lovchilarni tashish uchun mo'ljallangan haydovchining o'rindig'idan tashqari o'rindiqlar soni 8 tadan ortiq va eng katta vazni 5 tonnagacha bo'lgan avtotransport vositalari m uch toifasi yo'lovchilarni tashish uchun mo'ljallangan haydovchining o'rindig'idan tashqari o'rindiqlar soni 8 tadan ortiq va vazni 5 tonnadan ko'p bo'lgan avtotransport vositalari N1 toifasi yuk tashish uchun mo'ljallangan eng katta vazni 3,5 tonnadan oshmaydigan avtotransport vositalari N2 toifasi yuk tashish uchun mo'ljallangan eng katta vazni 3,5 tonnadan ortiq lekin 12 tonnadan oshmaydigan avtotransport vositalari N3 toifasi yuk tashish uchun mo'ljallangan eng katta vazni 12 tonnadan ortiq bo'lgan avtotransport vositalari yo'l harakati qoidalarining uchinchi ilovasi ya'ni transport vositalaridan foydalanishni taqiqlovchi shartlarning yettiyu o'n bandiga ko'ra yuqorida keltirib o'tilgan toifalardagi transport vositalarining barchasi tibbiyot qutichasi hamda o't o'chirgich moslama bilan jihozlangan bo'lishi shart demak to'g'ri javobimiz variantlarda keltirib o'tilgan barcha toifadagi transport vositalarida tibbiyot qutichasi hamda o't o'chirgich moslamasi bo'lishi lozim